Misollarni ishlashda davom etamiz. Bu darsimizda berilgan misolni yechimini o'rganib chiqamiz. Demak, bir nechta kasrlarning yig'indisini hisoblashimiz kerak. Aynan shu berilgan misolda umumiy maxraj berib hisoblash usuli noto'g'ridir. Ya'ni bu juda ham qiyin hisoblanadi. Uning o'rniga bu misolni yechimini hisoblashda boshqa bir maxsus oson usul mavjud. Bu darsimizda mana shu usulni o'rganib chiqamiz. Demak, buning uchun birinchi navbatda kasrlarni maxrajlardagi turgan sonlarni ko'paytuvchilarga ajratib olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni 1 taqsim 20 ni 4 ko'paytirilgan 5 ko'rinishida yozishimiz kerak. Qo'shilgan 1 taqsim 30 ni 5 ko'paytirilgan 6 ko'rinishida, qo'shilgan 1 taqsim 42 ni 6 ko'paytirilgan 7 ko'rinishida yozamiz. Plus 1 taqsim 56 ni 7 kara 8 ko'rinishida yozamiz. Qo'shilgan 1 taqsim 72 ni 8 kara 9 ko'rinishida yozamiz. Plus 1 taqsim 90 ni 9 ko'paytirilgan 10 ko'rinishida yozib olamiz. Endi esa maxrajimizda hosil bo'lgan sonlar juftligiga e'tibor qaratamiz. Har bir juftlikdagi sonlar birga farq qilmoqda va suratlarda ham bir soni joylashgan. Bundan kelib chiqadiki, suratdagi bir sonini o'rniga maxrajdagi turgan sonlarni ayirmasini yozishimiz mumkin. Masalan, birinchi kasrni maxrajida 4 ko'paytirilgan 5 joylashgan, suratida 1 ni o'rniga 5 minus 4 ni yozishimiz mumkin. Qo'shilgan ikkinchi kasrimizda, demak, 5 ko'paytirilgan 6, suratimizda 6 minus 5 ni yozamiz. Qo'shilgan 6 kara 7 maxrajda, suratimizda 7 minus 6 ni yozamiz. Qo'shilgan 7 kara 8, suratimizda 8 minus 7 ni yozamiz. Qo'shilgan 8 ko'paytirilgan 9, suratimizda 9 minus 8. Qo'shilgan 9 ko'paytirilgan 10, suratimizda 10 ayrilgan 9. Endi har bir kasrni xatma-xat bo'lib yozib olamiz. Ya'ni 5 ni bo'lamiz 4 taqsim 5 ga, ya'ni 5 taqsim 4 ko'paytirilgan 5 va alohida minus 4 ni bo'lamiz 4 ko'paytirilgan 5 ga. Xuddi shu tartibda xatma-xat bo'lib chiqamiz. 6 bo'lingan 5 ko'paytirilgan 6 minus 5 taqsim 5 kara 6. Demak, qolgan kasrlarni ham xuddi shu tartibda xatma-xat bo'lib yozib chiqamiz. Mana har bir kasrni xatma-xat bo'lib yozib oldik. Endi har bir kasrni qisqaradigan sonlarni qisqartirib olamiz. Demak, birinchi kasrda 5 lar qisqarib ketadi, ikkinchi kasrda 4 lar qisqaradi, keyingi kasrda 6 lar, 5 lar, 7 lar qisqaradi, yana 6 lar qisqaradi. Xuddi shu tartibda hammasini qisqartirib olamiz. Demak, qisqargandan keyin hosil bo'lgan kasrlarni soddalashtirib yozib olamiz. Demak, 1 taqsim 4 minus 1 taqsim 5 plus 1 taqsim 5 minus 1 taqsim 6 plus 1 taqsim 6 minus 1 taqsim 7, plus 1 taqsim 7, minus 1 taqsim 8, plus 1 taqsim 8, minus 1 taqsim 9, plus 1 taqsim 9, minus 1 taqsim 10 hosil bo'ldi. Endi ko'rinib turganidek, qarama-qarshi sonlar yig'indisi 0 ga teng bo'ladi. Demak, minus 1 taqsim 5, plus 1 taqsim 5 yig'indisi 0 ga teng. Xuddi shu tartibda qolgan qarama-qarshi sonlar yig'indisi ham, demak, 0 ga teng bo'lib ketadi. Bizda qolgan sonlarimiz 1 taqsim 4, minus 1 taqsim 10 hosil bo'ladi. Demak, umumiy maxraj beradigan bo'lsak 20 bo'ladi. Birinchi kasrimiz uchun qo'shimcha ko'paytuvchi 5, ikkinchi kasrimiz uchun 2 ga teng bo'ladi. 5 kara 1 5, ayrilgan 2 kara 1 2. Demak, javob 3 taqsim 20 ga teng bo'lar ekan. Xulosa qiladigan bo'lsak, berilgan kasrlarning yig'indisi 3 taqsim 20 ga teng bo'lar ekan. Javob 3 taqsim 20.